Assalomu alaykum hammaga. Biz bugun Robloxda tezligimizni oshirish o'yinini o'ynaymiz. Videomiz juda qisqa bo'ladi. Shuning uchun ko'rib boraverasizlar. Mana shunaqa o'yin ekan. Hozir sizlarga dahshatli tezligini ko'rsataman. Mana 300 km bo'lsin, hozir yuguraman. 300 bo'ldi, ketdik. Mana tezlikni qarangizlar. Tushib ketmasam bo'ldi. Mana bu onamiz ana 3 ta pobeda bo'ldi. 4 ta bo'ldi. Tak, bizda ketib qo'yamiz. Mana olamiz. Olsa bo'larmikan? Bo'lmas ekan. Tak. Qotib qolyapti. Hozircha mana shu.